آریا نجوم بیست ازبک دعوت نقبول قلگانیز و کلگانیز و چن کاتکان رحمت. بله من بزکه هنری فعالیت لرینیز حقدا عیت بیرسنیز. سلامت باشین. سلام وقت بر همه گی میفرستم. هنری فعالیت لرم هر دائم دگیدک جدا کو. آمریکا دا بیل 5 کنسرت بردم. بر نیچه کن اول جرمنی دا کنسرت بردم. 4 هفته آلدن بچه کابل ناملی ینگی قوشقنی چقاردم. بو قوشقنی خلق جدا یخشی قبول قلدی و سیویب تماشا قلماقدلر. بو قوشق 3 هفته مباینده یوتیوب دا 1 میلیون مراتبه تماشا قلنده. کمتر از 3 هفته 1 میلیون هیت گرفته یوتیوب. حاضر بر نیچه قوشق استده اشلیب من. بازلر آرام و آشقانه، بازلر ایسه انقلابی. انقلابی قوشقلر حق در ایتینگیست، منظورست قندقه قوشقلر ده بو؟ آهنگایی که بخاطر ایجاد یک تغییر مثبت ده اترازی قوشقلر یعنی افغانستان ده ایجابی اوزگرشلرنه آلب کلشکی قرتلگن قوشقلر. خلقنین قرشلرنه یخش تامانگه برایاتگن قوشقلر. ایاللر و بالالرنه قینیاتگن مشکللر. شنیندک انسانیت و حیاتنین ترلی جهتلره دورسی ده بولده. Bu gəlgi qoşıqım ayollar doğrısı da imaz. Çünki bu doğrısı da 5-6 qoşıq aytgən mən. Bu gəlgi qoşıqım insaniyyət, azadlik və musulmanlik haqqıdadır. Mənə şu etirazi qoşıqlarınız Afğan ayollar hayatıqa qəndi təsir ətkəzdir? Bisiyar ziyad. Əgər mə barışıma... Juda ham ko'p. Men ko'plab ayollar bilan uchrashganimda qo'shiqlarim va o'zim ularning hayotiga qanchalar ta'sir qilganini aytadilar. Ayniqsa maktab va oliygohga borishga ijoza berilmagan qiz va ayollar hayotida. Misol uchun biron shaxs qo'shiqni tinglaganidan so'ng avval bajarishga shubhasi bo'lgan ishni qo'shiqdan ta'sirlanib, men qila olaman, o'zimni himoya qila olaman deb o'z haqqini talab qilishga qo'l urishi mumkin. Balki ba'zilar qo'shiqlarning ta'siriga ahamiyat bermaslar, lekin aslida qo'shiqlarning ta'siri juda kuchli. Zero qo'shiqlar hammaga quvvat bag'ishlaydi. Har bir konsertimga yuzlab ayol keladi. Ularning har birini o'ziga xos hikoyasi bor. Bu hikoyalarni menga aytishadi. Misol uchun, Kanadadagi konsertlarimdan birida bir o'rta yosh onani qizlari olib kelishdi. U meni quchog'iga olib yig'lay boshladi. Bir necha oy avval saratonga chalingan ekan. 6 oy davomida kimo olgan. U ertadan oqshomgacha Modare Afg'on qo'shig'imni tinglab yotar ekan. Bu ayolning aytishicha, men va mening bu qo'shig'im uning sog'ayishiga ta'sir qilgan. هنگ ما یا ماده زندگیش بسیار تاثیر داشتیم در خوب شدنش. هر بر قوشق نین مخالف لاریم بولد، اونو موافق لاریم بولد، اونو سیوگل لارم بولد، اونو یامان کرگل لارم بولد. سیز بر قوشق نین نشر قلسنگیز، اونو یخش قبول قلگل لار سیز گگر اوز نظر نه ایسا. قنه که هیس قلسیز؟ او مای گاد، من شیورز میکنم باور کنیم، موه تنم سیخ میشه. Hayajondan etim jimirlab ketadi. Bilasizki, afg'on jamiyatida ayol bo'lib yashash va bir qo'shiqchi o'laroq, ayniqsa mening uchun hayot qanchalar qiyin. Qo'shiqchi bo'lish oson ish emas. Lekin men bu kabi fikrlarni eshitsam, o'rnimdan turib qayta joylanaman. Zero bu faqat men haqimda emas. Bu hamma afg'on ayollari haqidadir. Men o'zim uchun emas, balki ular uchun kuchli bo'lishim kerak. Mana shu his meni ilhomlantirib, yanada kuch va quvvat bag'ishlaydi. It helps me get back on my feet. Keldik muxoliflarga. Muxoliflarni qanaqa qabul qilasiz? Mifamim dar shuruyi karma bisyor sarmat tasirat manfi mekad. Boshida muxolif izohlar yomon ta'sir qilardi. Ammo asta-sekin kuchaydim. Men savollarga o'zimdan javob izladim. Qanday jamoaga ro'baroman? Nima uchun bu yo'lni tanlaganman? Men nima uchun kurashmoqdaman? Mana shularni anglab olganimdan keyin ilhomlanib, quvvat topdim. Ijtimoiy tarmoqlarda har bir afg'on yosh sizni, hunariy faoliyatlaringizni ta'qib qilib boradi, kuzatib boradi, men ham shu jumladan. Bir necha vaqt oldin siz Amerikai mamlakatlarda, Yevropai mamlakatlarda ketma-ket konsertlar berdingiz. Osiyo mamlakatlar jumladan O'zbekiston, Tojikistonga ham planingiz bormi, rejangiz bormi? یکی از بزرگترین آرزویم است که ما بخیر به ازبکستان و تاجیکستان و ازبکستان گه بارب کنسرت بیرش آرزولرم دن بردر. اما حاضرگه قدر بو آرزویم رویاب که چکمده. انشالله بویل و کلیجکت بول قلر.
شاید سال آینده، شاید سال بعدیش، ولی در پلان ما هست. سیز اوزبکچه قشقلار حقیقتا نمر بلاسیز؟ در مورد سبک آهنگای اوزبکی همقدر میتونم بگویم که واقعا شیرین است. اوزبک قشقلار جده هم شیرین، جده یاقملی، ایشتگنم ده قلاغمگی جده جازبالی ایشتلاده. امید قلمان که بر کن شنده شیرین قشقلاردن وطنمگه تقدیم قلمان. Hozir bir mast o'zbekcha qo'shiq ustida ishlamoqdaman. She'r va hamma narsasi tayyor. Hozir musiqasi ustida ishlamoqdaman. Tez kunda chiqadi. Ammo mening bu tilda ko'proq faoliyat qilmayotganimning sabablaridan biri hozirga qadar menga yordam beradigan hech bir yozuvchini uchratmaganimdir. Agar ular yordam berishsa, men o'zbek tilida ko'proq faoliyat qilishim mumkin. Ko'plab afg'on yoshlari sizdan g'iloyalari bu nega Oryon Said o'zbek tilida qo'shiq o'qimaydi deb. Ularga javobingiz nima? Mefomam, amisha bar mana ushta mekanan. Voqan mas qalbi xod mas ratizjon mexoyim kitob. Bilaman, har doim menga yozadilar. Men ulardan buning uchun samimona chin yurakdan uzr so'rayman. Chunki bir necha yil avval o'zbekcha qo'shiq o'qishni va'da qilgandim. Ammo va'dam ustidan chiqa olmadim. Agarda o'zbek shoirlari she'r yozib bersalar, albatta men qo'shiqqa aylantiraman. Lekin bu tilga qiziqishim favqulodda ko'p. Mening o'zbekcha qo'shiq aytishimni vatandorlarim mendan kutadilar. Yaqinda bir shaxs sizni haqida bir maqola yozgan, shuni o'zingiz ham o'qigan bo'lsangiz, sizni yozgan Forgo viloyati, Maymana shahri va Imom Soyib ulusvorligidansiz. Siz bu vaqtda nima deb o'ylaysiz? Barman masala qobil iftixor as. Menga ham bu iftixordir. Meni har doim xursand qiladigan narsa ham mana shudir. Afg'onistonning har burchagidagi odamlar meni o'sha viloyatdan bo'lishimni istaydilar. Men shuni aytmoqchimanki, ha, men siz o'ylayotgan mahaldanman va men bir afg'on bo'lganimdan va shunchalik muhabbatingizga sazovor bo'lganimdan faxrlanaman va hammalaringizni yaxshi ko'raman. Oryonajon, BBC o'zbek muxlislariga bir jumla aytsangiz, u nimadi? O'zbaki. Men ham bugun ke men sizlarni sevaman. Tashakkur.